Sirlar mahkamasi huzuridagi kosmik tadqiqotlar va texnologiyalar agentligi hamda O'zbek kosmos korxonasi tomonidan kosmos cheksizlikdan biznesgacha nomli uchrashuv tashkil etildi. Tadbirda xorijlik kosmik soha ekspertlari, agentlik vakillari, universitet talabalari, professor-o'qituvchilar hamda kosmonavtikaga qiziquvchilar ishtirok etishdi. Hozirgi tadbirda xorijlik kosmik soha ekspertlaridan biri hisoblangan Anastasiya Stepanova ham o'zining prezentatsiyasi bilan qatnashmoqda. Ma'lumot uchun ushbu ayol Mars 160 va Sirius 19 xalqaro kosmik loyihalari ekipaji a'zosi. Bundan tashqari, quruq immersiya eksperimentida birinchi ayol sinovchi, Rossiya Fanlar Akademiyasi biotibbiyot muammolari instituti muhandisi hisoblanadi. Hozirda u talabalarga o'zining tajribalari haqida ma'lumot bermoqda. Лететь к Марсу примерно 7-8 месяцев, учитывая нынешние технологии. Хисоб китобларга кўра Марс сайёрасига 7-8 ойда етиб бориш мумкин. Бунда бир нечта психологик ҳолатлар пайдо бўлади. Биринчиси, ер кўринмай қолиши, психологлар одамларда айнан шу вақт вахима пайдо бўлишидан хавфсирайди. Лекин тажрибалар давомида маълумотлар йиғяпмиз. Икинчиси, 3-чи чорак ҳодисаси, яъни миссиянинг ярми бажарилганда кайфият тушиши кузатилади. Экипаж ярим йўлда эканлиги ва яна шунча йўл босиб ўтиши anglab yetadi. Tajribadan so'ng erkaklarning 80% beldagi og'riqlardan shikoyat qildi. Ammo ayollarda og'riq sezilmadi. Hattoki men o'zim 2-sutkada 1.5 santimetrga cho'zildim. 2 kilogram vazn yo'qotdim. Rejamizda keyingi yil uzoqroq immersiya sinovini o'tkazish bor. Natijada esa ayollar ham kosmosga uchishi mumkin. Shuningdek, tadbirda ochiq kosmos hamjamiyati asoschisi Fidelity to Science Award 2019 mukofoti sovrindori, Orbital Express xususiy kompaniyasi asoschilaridan biri hisoblangan Vitaliy Yegorov ham so'zga chiqdi. Bugungi kunda kosmik faoliyat nafaqat qiziqish, ilm-fanni o'rganish, balki yaxshigina pul topish manbai hisoblanadi. Masalan, televizor kosmik faoliyatdagi muhim jihatlardan biri sanaladi. Boisi, undagi namoyishlar orqali yaxshigina daromad olish mumkin. Hozirgi ma'lumotlarning 10%ini ham aynan sun'iy yo'ldosh orqali qabul qilamiz. Bu tadbir qatnashchilar uchun ancha foydali bo'ldi. Ular o'zlarini qiziqtirgan savollarga xorijiy ekspertlar tomonidan javoblar olishdi. Konferensiyaga bizani o'zimizni zav kafedramiz olib kelganda qiziqqanman. Kosmonavtika mani ilmiy ishim bo'yicha. Ilmiy ishim orol bo'yi monitoringi va tuproqlarni sho'rlanishi bo'yicha. И bularni hozir aytib bergan ma'lumotlari kosmos rasmlar bo'yicha ishlashi, hozirgi bo'layotgan chang bo'ronlari haqida ko'p ma'lumotlar berishyapti va mana shu ma'lumotlar haqida va shu ularni sohasi bo'yicha ko'p savollarim menda tug'ildi. И bularni men konferensiyaga kelgandan keyin o'zlarga ham berishni xohlaganman. Davlat rahbari tomonidan imzolangan